Salom hammaga, sizlar bilan Karlo. Bugun sizlar bilan Minecraftning yaratilishi, uning tarixi haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Qanunda biz videorolikni boshladik. Do'stlar, avval Minecraft so'zining ma'nosini bilib olishimiz kerak. Uni o'zbekchaga tarjima qilganda mine, meniki, craft, hunarmandchilik, kovlash yoxud qazish ma'nosida keladi. Bu menimcha mening hunarmandchiligim degan ma'noni bildiradi. Yana bilmadim. Balki o'zbekchaga tarjima qilganda ham o'zining tarjimasini buzilmas, oddiy Minecraft deb tarjima qilinishi ham mumkin. Xullas, 50 kellik. Mening hunarmandchiligim yoki Minecraft. Asosiy mavzuga qaytamiz. Minecraftning yaratilishi Shvetsiya davlatidan boshlanadi. U yerda yashovchi oddiy bolalardan biri, ya'ni Markus Persson Minecraftga asos soladi. U yoshligida juda ham ko'p Lego o'yinchoqlar o'ynashni yoqtirgan va oddiy bolalardan ko'ra ajralib turgan. Va unga otasi birinchi kompyuterni sovg'a qilganda u atigi 7 yoshda edi. Uning ijodi aynan mana shu kompyuter bilan boshlanadi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan 1 yil deganda u o'zining birinchi dasturini yaratadi. Uning istiqbolli karyerasi mana shundan boshlanadi. Minecraft juda ham fizik jihatdan o'ylangan o'yin hisoblanadi. O'yinda asosiy personajlar 2 ta: Alex, bu qiz bola personaj, Steve, o'g'il bola personaj hisoblanadi. Bu ikkala personaj ham o'zlarining tarixiga ega. U haqida ham alohida video qilamiz. O'yin ichida 1000 dan ortiq artefaktlar mavjud. Boshida oddiy daraxtdan boshlab, hattoki olmos, temir, mis, ko'mir va shunga o'xshash qazilmali rudalar ham ko'p uchraydi. Oddiy survival rejimini boshlash uchun oddiy daraxtdan boshlash kifoya, so'ngra esa toshdan. Shunday qilib rivojlanib, juda ham kuchli darajaga yetib olishingiz mumkin. Menimcha fizik jihatdan juda ham zo'r o'ylangan o'yin. Bu o'yinni o'ynaganlar biladi, toshni nima bilan sindirish kerak, daraxtni nima bilan chopish kerak yoki kelib qolgan zombini nima bilan o'ldirish kerakligini Minecraft o'yinchilar juda ham yaxshi biladi. Ularni qanday yasashni ham bilishadi. Bu o'yinni birinchi versiyasi juda ham sodda ko'rinishda bo'lgan. O'yin faqat yer va toshdan iborat edi. Menimcha bu juda ham sodda va o'ynash uchun zerikarli. Keyingi versiyalarda esa bu narsani takomillashtirishgan. Avval bu o'yinning nomi umuman boshqacha bo'lgan va unda 2 ta blok va yer toshdan iborat edi. Oradan ancha vaqt o'tgach, o'yinga yangi funksiyalar qo'shildi, yangi daraxt, moblar va shunga o'xshash qiziqarli narsalar qo'shilgandan so'ng Minecraftning o'yinchilari yana ham ko'paydi. O'yinga suv, lava, hayvonlar, daraxt va shunga o'xshash kerakli materiallar qo'shildi. O'yin reallashdi va bu narsalar Minecraftni mashhurlashishiga olib keldi. Juda ham katta auditoriyani yig'ilishiga jim qarab tura olmagan Markus Persson o'ziga jamoa yig'ishni boshladi va jamoa to'liq yig'ilgach, ular Mojang kompaniyasiga asos soldi va nihoyat ular o'yinning nomini Minecraftga o'zgartirishdi. O'yin juda ham katta mashhurlikka olib keldi. Hattoki bir haftadan ichida millionlab nusxada sotildi. PC versiya uchun Minecraft 2009-yil taqdim etildi. Mobile uchun esa 2011-yil App Store va Play Marketga taqdim etilgan. Bu esa Minecraftning rivojiga yana ham katta hissa qo'shgan. So'ngra Mojang kompaniyasi Minecraftning bir versiyasini ishlab chiqishgan. Ammo birinchi versiyada baglar va fixlar juda ham ko'p bo'lgan. Lekin buni kompaniya qisqa muddat ichida bartaraf etgan. Ana endi siz kutgan onlar, ya'ni Herobrine va Entity 303 haqida gaplashamiz. Minecraftning mifologiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, 2 ta mif bor. Ya'ni bu Herobrine va Entity 303. Aytishlaricha, o'yin yaratuvchisini akasini sharpasi yoki ruhi deb eshitganman. Menimcha bular hammasi yolg'on bo'lsa kerak, shunchaki u baglar va fixlar tomonidan o'yinga kirib qolgan. Lekin Minecraft yaratuvchilari bu haqida deyarli aniq ma'lumot berishmagan. Ammo shu vaqtgacha Herobrine hech qaysi o'yinchiga hali zarar yetkazganini ko'rmagan. Hozirda bu Minecraftning 1.20 versiyasidan Herobrine olib tashlangan, ammo uni mod bilan ham qo'shsa bo'ladi. Albatta, bu haqida ham video tayyorlaganmiz. Albatta, uni ham kirib ko'ring. Endi esa Entity 303 haqida gaplashamiz. Bu juda ham yovuz personaj hisoblanadi. Bu personajning yuzlari qora, ko'zi qizil, o'zining rangi esa oq. Aytishlaricha bu personaj katta-katta bo'lgan serverlarni yo'q qilib yuborishga qodir. Bu mif Minecraft yaratuvchilari tomonidan yaratilmagan. Aksincha, Minecraft yaratuvchilariga qarshi bo'lgan bir inson tomonidan yaratilgan deb aytishadi. Shaxsan o'zim necha yildan beri Minecraft o'ynayman, lekin shu vaqtgacha na Herobrine'ni, na Entity 303'ni ko'rmaganman. To'g'ri, hozir aytib o'tgan miflarimizni hozirgi kunda modlar bilan qo'ysangiz ham bo'laveradi. Video qisqa bo'lganiga qaramay, sizga kerakli ma'lumotlarni bera oldik degan umiddamiz. Biz videoni 2 qismga bo'lishga qaror qildik. Bu birinchi qismi, ikkinchi qismi ham yaqinda tez orada kanalimizga joylanadi. Shunday ekan, sizlar bilan qisqa vaqtga xayrlashaman. Sizlar bilan qisqa vaqt ichida Carlo Gaming bo'ldi. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.